Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedu ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetlik aziz qarindoshlar, muhtaram birodarlar. Yana bugun biz darsimizni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayoti, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamningki shu tarixiy voqelikni so'zlashdan boshlaymiz. Rasululloh bizningki sevimli rahbarimiz, bizning qo'mondonimiz, siyosiy yetakchimiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni chin qalbimizni yaxshi ko'ramiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotiga o'xshash, shu zotning hayoti bilan o'xshash yashash uchun tirishimiz. Alloh subhanahu va taolo har birlarimizni Rasulullohningki hayotiga o'xshab yashashni nasib qilsin. Navbat so'zmoqchi bo'lgan darsimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qo'yig yilidan keyingi Rasulullohningki sirtqi bo'lgan da'vat bosqichi, ya'ni Toyib safar. Payg'ambar alayhissalomning hayotida qo'yig yili deb atalgan yil bo'lgan. Ya'ni biz oldingi darsimizda shu haqida so'zlagan. Bu qo'yig yilda Rasululloh eng cho'ng ikki dona yordamchisini aylab qolgan. Ya'ni Abu Talib va Xadija radhiyallohu anhadan. Bu ikki dona yordamchini ayrilgandan keyin bu Makka qo'rosi, Makkaning ichi Rasulullohga tarayib qolgan. Zulm kundan kun kuchaygan. Da'vat yo'li to'slab qolgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam da'vat qilish imkoniyatiga qat'iy fursat bermagan Makka mushriklari. Buni mush paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qat'iy umidini uzmay, bu haqiqatni, bu islom nurini, bu islom mash'alini yondirish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Toyib shahriga o'zining da'vatini yuzlandirish uchun Toyibga mangan. Ha, qarindoshlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir jafo chekib bo'lguchi, bir hasratlanib bo'lguchi, bir qayg'u kelib bo'lguchi, va tashotaya bu ishni qilmayman deb beshimizga bir musibat kelib bo'lguchi, bir alam kelib bo'lguchi, bir ish kishidan shunda bir ozor yeb bo'lguchi, yo ozroq pulimiz kamlab bo'lguchi, buni qilmayman, men qitqash emaskan demasdan, mana Rasulullohning yo'li. Qaraylik qarindoshlar. Shunchalik musibatli yo'qdi, yana Rasululloh qat'iy umidni uzmay, bu haqiqatni, bu islom da'vatni tixmi yo'ritib berish uchun, tixmi kengaytirish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana Toyibga yuzlandirdi. Endi biz navbatda mushu Toyib voqeasini bir tarixda kelgan tafsilot bo'yicha tunishib chiqamiz. Payg'ambarlikning 10-yili, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlikning 10-yili Makkadan 100 kilometr yiroqlikdagi Toyibga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam chiqdi. Toyibga safar qildi. Rasululloh bu 100 kilometrlik safarni Zeyd ibn Haris bilan birga piyoda mangdi. Payg'ambar alayhissalom bu 100 kilometrlik yo'lning har bir qabila, har bir kanit, har bir qishloqdan o'tgan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni islom da'vat qildi. Mana qaraylik, Rasulullohning sunnatiga to'xtab qolmasdan qaysi qabiladan o'tsa shularni bu Allohning diniga, islomiy nurga yetaklash uchun harakat qilib boqdi. Ammo ulardan bir kishi ta'sirlanib iymon etmadi. Rasululloh bu safarning oxirgi nuqtasida Toyib ketib qoldi. Oxir minib piyodalik holatda 100 kilometr, 100 kilometr o'ylab qolib qarindoshlar. Toyib ketib qolgandan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Saqib qabilasining boshlig'i Amr ibn Umayrning o'g'illari Abdiyal, Mas'ud va Habiblar bilan kurashdi. Ular bilan suhbatlashib, ularni Allohga iymon keltirishga chaqirdi. Ya'ni payg'ambar vasallam ularning mutavarlari, kattalar bilan kurashdi. Ularni iymon da'vat qildi va ular bilan suhbatlashib, ularni Allohga iymon keltirishga chaqirdi. Buni shu vaqt bo'lgancha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ularning biri Allah payg'ambar qilishga sen balak odam topolmaganmidi deb shunday gaplarni qildi. Uchinchisi, Alloh bilan qasam, mening sana gap qiladigan eg'zim yo'q. Agar sen rost payg'ambar bo'lsang, sana javob qaytarish uchun men uchun xatarlik. Navoda yolg'onchi bo'lsang, mening sana gap qilib yurishimning hojati yo'q deb shunday dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam suhbat to'xtatib, o'rnidan turdi va ularning bu ishni Makkaliklarni sirtishni o'tinib, chiqib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu Toyib shahrida 10 kunda turdi. Bu jarayonda Toyibningki nüfuzlu adamlar bilan hammasidan kurashib chiqdi. Va ularning hammasini islom da'vat qildi. Afsus, ularning hammasi birdek yurtimizdan chiqib ketdi işte. Rasululloh qo'pol raddiyalarga uchragan bo'lsa-mu, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qat'iy yoltib qolmadi. Yine bu ibodatda, bu islom nurini yetkazishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mustahkam turdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 10 kun turgandan keyin Toyibdan chiqib ketish uchun Rasululloh Makka qarab yo'lga chiqdi. Bu vaqtda Rasulullohga Toyibning yalangtosh yüzsüz kişilere ve daşqal kişiler keyni kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tillashga başladı. Hatta tıxım asabiyleşip yolning ikki chetidagi kishilar to'plashib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni udul kelgan tapdi, udul kelganlar tashkisaklarni etib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eg'izini chiqqisi sat gaplar bilan tilladi. Rasululloh haqorat qildi. U Rasulullahninki putlarga tosh to'qmoqlarni etib Rasulullohning pochoqlarini qanotdi.
Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kashi qonga to'lgan holatda shu Taifdan qaytdi. Zeyd ibn Haris Rasulullohga qayoqdan zarba kelsa shu tarafga o'tib Rasulullohni qalqon o'zining qo'lini qalqon qilib Rasulullohni qo'g'daydi. Hatto Rasulullohga atgan taşlarning zarbalarida Rasulullohninki peshonalari, hatto Zeyd ibn Harisning butun boshlari yerilgan holatda shunday qaytdi. Bu aqlsiz kishilar davomli Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qo'g'lab yurib 4 kilometr yiroqlikka Utba va Shaybalarning beg'icha qo'g'lab keldi. Rasululloh nihoyat tasdiqda demi kesilay deb qolganda bu baq kirib oldi. Rasululloh Makkaliklarninki iyilik dairasiga kirib olgandan keyin, ondan keyin bu shumpishon kishilarning hammasi qaytib ketdi. Rasululloh bu baqqa o'zini etib, tam töviga kelib, bir top tal sayisida alsirgan holatda o'zini tashladi va tamga yo'nilib o'ltirib, nafsini azroq joyga tushgan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunu duoni o'qidi. Allohumma inni ashku alayka da'fa quvvati va qillati hilati va huwani 'alan nas ya arhamar rahimin. Yine ma'nisi: "Ey Alloh, men sana o'zimning kuch-quvvatsiz, ojizligimni, amalsiz qolganligimni va xalqlar orasida xor zabr bo'lganligimni shikoyat qilaman. Ey mehribon Alloh, ey ojizlarning parvardigori va mening parvardigorimsan. Meni kimga topshirasan? Meni bir yiroq notunish kishigami, yo mening ishimni changsilayotgan dushmangami? Agar sening g'azabing bo'lmasa, hech qanday voqeasi hech yo'q. Lekin sening tinch amallik ato qilishing Muhammadning cho'ng kengchilikdir" deb shunday duo qildi. Bog' egalari Rasulullohning ahvolini ko'rib ish sirildi va Addas ismli bir xristian shogirini chaqirtib Rasulullohga bir sap uzum olib berishga buyurdi. Addas uzumni uzib kelib Rasulullohning oldiga qo'ydi. Rasululloh uzumga bismillah deb qo'l uzatdi va ondan yeyishga boshladi. Buni anglagan Addas bu so'zni bu yerning odamlar demaydi deganida Rasululloh uningdan "Sening yurting qayer?" dedi. U va qaysining itoat qilsan debida Rasululloh "Men o'zim xristianman, Neynavodin" deb javob berdi. Rasululloh "Salih banda Yunus ibn Matta'ning yurtidan ekansan" debida Addas "Yunus ibn Matta'ni qanday bilasan" deb so'radi. Rasululloh "U degan mening maslakdishim, meningki xizmatdishim" deganda qildi. U payg'ambar bo'lgan, men payg'ambar deb javob berdi. Addas bu gapni anglab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bo'yniga esilib, yig'lab suyishga boshladi. Putlarini quchoqlab o'zining cho'nqur hurmat tuyg'usini bildirdi. Rasululloh bog'dan chiqib ketib Makka qarab yo'l oldi. Bu Rasulullohning noy dil sunuq, g'amkin, parishon edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu bog'dan chiqib Makka taraf qarab ravon bo'ldi. Rasululloh alayhisolatu vasallam Makkaga qarab yo'lga chiqib, bir chaqda Vadi Naxli degan joyga yetib kelgan vaqtda bu yerda bir necha kun turdi. Vadi Naxli degan joy iqomat qilishga yaxshi joy edi. Vadi Naxli degan joy bu Makka bilan Toifning orasidagi bir o'rin bo'lib, bu jilg'a. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu o'rin kelgan chig'isda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh subhanahu va taolo tarafdan oyat nozil qilindi. Rasululloh bu o'rinda bir necha kun turib qoldi Vadi Naxlida. Bu o'rinda Alloh subhanahu va taolo sura Jinni nozil qildi. Sura Jinda Alloh subhanahu va taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga jillardan bo'lgan bir turkum kishilarningki, bir turkum jildi toifasiga kelib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam da'vatini anglaganligini va jillardan bo'lgan shu toiflarning iymon keltirganligi haqida bishoratlarni berdi. Buni bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga inson toifasidan toifga chiqib, qabila mingib, yezi qishloq mingib, toifdagi shunchalik qabila oqsoqollari va toifning cho'ng katta boshlarini shunchalik iymonga da'vat qilgan bo'lsa-mu, bu islom nuri da'vat qilgan bo'lsa-mu, toifdagi bu insonlarning birasi iymon keltirmagan. Rasululloh shunchalik ko'ngli g'ash bo'lib, putqullardan qonlar oqqan, charchagan, holsirgan, hatto Makka kiray desa Makka kirish imkoniyati bo'lmagan, Makkada hech qanday yer yo'lakchisi bo'lmagan shu vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Vadi Naxl degan joyda bir qancha kun turib qoldi. Bu o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga jillardan bo'lgan bir turkum kishilar, bir turkum toifa, bir turkum maxluqlar kelib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamningki da'vatini qabul qilib, iymon keltirganlik haqida Alloh subhanahu va taolo "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqala inna sami'na Qur'anan ajaba" degan oyat karimni nozil qildi. Bu sura Jin shu vaqtda nozil bo'ldi. Aziz qarindoshlar, Alloh subhanahu va taolo bu din da'vatni bir insonning anglamaganligi bilan, insonlarningki buni qabul qilmaganligi bilan Alloh subhanahu va taolo bu iymon nurini, bu islomni hargiz bekor tashlab qo'ymaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Vadi Naxldan kelgandan keyin bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Vadi Naxldan Makka taraf qarab yo'l oldi. Anikin Makka qaragan chog'ida bu Makkaga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirish imkoniyati yo'q. Bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kepil bo'ladigan, Rasulullohni qo'g'daydigan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam himoyasiga oladigan Abu Talib tixi yo'q. Xadicha onamiz ixtibobat topgan. Rasululloh bu yerga kirish uchun cho'qim kepillik qilish kerak.
Her bir Mekke fuqarosi, Mekke xalqi cho'qim kepil bo'g'ishlar bilan kira oladigan bir vaqt. Rasululloh Mekke'ga kirish az qolgan vaqtda Zayd aytdiki, Zayd ibn Haris, ya Rasululloh, Mekke qandoq kira olaysa? Mekke qandoq kiramiz endi? dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey Zayd, Allah Taala sana mushkul ko'ringan ishlarda cho'qim sana Allah yordam beradi. Allah cho'qim o'z dinini g'olib qiladi. O'z payg'ambari yordam beradi. deb andikin Mekke yaqinlab kelib, Hiro degan joyga tushgan chog'ida Xuzo qabilasining bir odamni uchratdi va bu odamga Ahnas ibn Shurayqqa o'zini panoh ilishga elchivatdi. U dediki, "Men Qurayshlarning ittifoqdoshi. İttifoqdosh kishilar bir-biriga boshpana bo'lolmaydi" deb javob qaytardi. Rasululloh undan keyin Mutim ibn Adiga elchivatdi. O'zini panohlik ilib Mekke'ga kirishni o'tindi. Mutim ibn Adi degan mushrik kishi edi. Bu kishi qo'shildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni panoh ilishga qo'shildi. Bu kishi o'ziniki atrofidagi qabilalarni, qurol aslarlarini ilib qurollanishga, ahli avlodni qurolliq chiqishga buyurdi va bu jamoat a'zolari bilan birlikda bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni panoh qilib Mekke'ga birga olib kirdi. Shuningdek Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zayd ibn Haris bilan birlikda Mutim ibn panohida Mekke'ga kirdi. Rasululloh Baytulloh yaqinlab kelganda Mutim to'yisiga minib, butun kuch bilan to'lab, "Ey Quraysh xalqi, men Muhammadga ega bo'ldim, boshpanoh bo'ldim. Hech kim uni chaqilmasin" deb e'lon qildi. Rasululloh Baytullohga yetib kelib va 2 rakat namoz o'qidi. Undan keyin uyga qaytib keldi. Mutim ibn Adi va avlodlar Rasulullohning atrofida qurolli qurishib turdi. Hatto uyga qadar bil opirib qo'ydi. Rivoyatlarga qaraganda Abu Jahlim Mutim ibn Adidan, "Sen uni qulluqchimi, yo musulmon bo'ldingmi, yo boshpanoh bo'ldingmi?" deb so'raganda, Mutim boshpanoh bo'ldim degan. Shuning bilan Abu Jahl "Sening boshpanohligingga hurmat qilamiz" degan va shuning bilan Rasulullohga chiqilmagan. Rasululloh Mutim ibn Adining bu yaxshilikni shunda rivoyat qildi-ki, Badr urushida asirlangan kishilarning qatorida Mutim bo'lib qolgan bo'lsa, agar Mutim ibn Adi hayot bo'lgan bo'lsa, biz bu kishilar haqida men gap qilgan bo'lsa, men shuning yuzidan bularni qo'yib o'tdim degan rivoyatlar kelgan. Aziz qarindoshlar, islom dinimiz payg'ambar alayhisalom olib kelgan bu din mushu holatda bizlarga yetib kelgan. Putlar qanash orqali, boshlar yerilish orqali, boshpanohsiz qilib, egichoqsiz qolgan payg'ambar, hech qanday bir kishi ega bo'lmagan, hech qanday bir kishi qo'llamagan, atrofida bir kishi bo'lmagan. Hatto Rasulullohning o'zining yurtiga, o'zining shahriga kirishga bir odam qo'llab quvvatlamagan mush paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni, ya'ni mushrikdan birisi qo'llab quvvatlab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ya'ni o'zining shahriga ekib qo'ygan. Bugungi realligimizni silib yetadigan bo'lsak, da'vat yo'lida qiyinchilik uchrashimiz mumkin. Agar siz navoda yaxshi bo'lsangiz, nurg'un sinoqlar keladi. Bu mag'lubiyat emas, sinoqning kelayotganligi. Kishilarning sizni qo'llamay qolishi, sizning qilayotgan ishlaringiz bilan endi beparvo qarishi. Bu mag'lubiyat emas, balki bu islomiy yo'ldagi tarbiya. Xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tarbiya bo'lgandek. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamningki hayoti, mana bu hayoti bizga tarbiya bo'lgandek. Mana bu qiyinchiliklar, buni bu mag'lubiyatlar, orqa-orqadan kelgan mag'lubiyatlar. Tavsining vafoti, so'yimlik ayolning vafoti, anikin bu toyibga chiqib kishilarning shu urib tillab haqorat qilishi, bu islom ummatiga bir tarbiya. Mushundaq mag'lubiyatlar yuz berish, orqa-orqa mag'lubiyatlar yuz berish. Lekin mushundaq mag'lubiyat yuz bergan chig'ida eng cho'ng qurolimiz duo. Eng cho'ng buyuk bizning qurolimiz duo. Kishilar yuz o'risa, Alloh yuz o'ramaydi. Allohninki dargohida martabamiz oliy bo'lish uchun biz qilayotgan mushu islomiy xizmat, diniy hayotning mevasini ko'rish uchun biz duoga yuzlanishimiz, Allohga doyinishimiz, Allohning rahmatini umid qilishimiz biz uchun bizningki qilayotgan ishlarimizdagi eng cho'ng bir ilohiy nuqta. Navoda siz bugun qilayotgan ishlaringizningki mevasini ko'ra olmasligingiz mumkin. Lekin Alloh subhanahu va taolo bilib turadi. Alloh ko'rib turadi. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Toif voqeasi bu islomdagi sunish, islomning keyin kechikishi yoki kufrning kuchayib ketishi emas. Islomning kuchayotganligining belgisi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam toshlar yog'di, lekin Allohning rahmatini qo'shib yog'di. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kishilar rad qildi, insonlar tarafdan rad qilish uchradi, ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ikkinchi bir toifa jinlar iymon keltirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Makka xalqi umuzuk zulm qildi. Makka xalqi umuzuk qo'g'lab chiqardi, lekin shu Makkaning ichidan bir mushrik odillik bilan Rasulullohga muomala qildi. Bugun siz bizlar qiyinchilikdimi? O'ylab qo'yaylik qarindoshlar. Biz qiyinchilikda qolgan bo'lsak, biz amalsiz qolib qolgan bo'lsak, biz zulmga uchragan bo'lsak, ishlarimiz oqmayotgan bo'lsa, oq-oqadan bizlar qayg'u musibatlar kelayotgan bo'lsa, biz dinda bo'lgan bo'lsak, bu dinni ko'tarish yo'lida mustahkam turgan bo'lsak,
islomiy xizmatlarni doim shunday qilayotgan bo'lsak, bu xizmatlarda mustahkam turayotgan bo'lsak, umid uzmaylar qarindoshlar. Cho'qim buning keyindan g'alaba natija keladi. Bu natijaning g'alabasi inshaalloh Alloh subhanahu va taolo futuhatni bersa, Turkistonlarninki g'alabasi bo'ladi, Falastinning g'alabasi bo'ladi, butun islom ummatining g'alabasi bo'ladi. İslami şeriat yürgüzülgen bir hakimiyetinin sayısı eşeşten ibaret bir nimetli buludu. Xuddikin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge İsra miracıga çıqqan degidek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsra miracıga soğan dedek, Allah subhanahu dargahideki makamımız âli buludu. Allah'ın dargahideki örülüşümüz yukarı buludu. Aziz qarindoshlar, aziz muhtaram birodarlar, biz Allah'ın dinini âli qilish yo'lida, İslam dinini üstün qilish yo'lida, İslami şeriatla yaşash yo'lida bu yerlarga hijrat qilib keldik. Ramazon oyida turibmiz. Ramazan ayları birodarlar, her birimiz rahmet üçün rahmet eyleri. Bu ayda her birimiz kadimizne ruslab, ötken kalanmay kalan işlerimiz üçün tövbe istiğfarını okup, Allah subhanahu wa ta'ala'nın bunun kinki Ramazan'ın kinki küllerimizde Allah'ın dinini tıkımı aliyy kılış üçün tıkım müstehkem turup, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin yolunu izsil, Resulullah'ın yolunu küzütüp, Resulullah'ın yoluna egişip, her bir yıkılsak, her bir yolda biz çekinip ketkende vaxtımızda derhal onumuzun qobab turib Allah tevekkül qilib yolumuzni davamlaştırırsak sizlarga qo'lluqchi, yordamchi, ashundaq biz kömegen Allah'ın leşkerleri bizni qo'dab turadi. Shuning uchun her birimizga shu darsimiz bilan deydiganimiz Rasulullah'ın siratidan, Rasulullah'ın hayotidan o'zimiz ulgu olsak, o'zimizdan tuzib olsak, o'zimizning ishlarda doim puxta bo'lib, Allah'ın dinini âli qilish yo'lida chekinmasak. Allah subhanahu wa ta'ala her birimizga Kur'an sünnet yaşash nasip qilsin, İslam bilan mang'il nasip qilsin. Allah Taala öz azizlikni ato qilsin. Her birimizningki qiyinchilikni ko'tarib o'tib, Alloh subhanahu Ramazon oylarida pak va pakiz Allohningki diniga amal qilgan holatda gunohdan saqit bo'lgan holat chiqil nasip qilsin. Alloh subhanahu wa ta'ala endi dozoqni azod qilganlik qatorida qilsin. Allohumma ati raqabana minan nar. Allohumma ballag'na ila laylatil qadr. Alloh taolo har birimizni qadr kechasi yetkazsin. Alloh taolo bizning ota-onalarimizni, burtuqallarimizni, urug' jamoatlarimizni dozoqni azod qilganlik qatorida qilsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.